Assalomu alaykum. Bu Ozodlik radiosi. Pragadagi studiyada men Sadriddin Ashur. Ozodlikning bugungi dasturida AQShda prezidentlik saylovi bo'lib o'tdi. Ovozlar sanalmoqda. Surxondaryoda paxta atrayadi boshliqlari hokimiyat va'da qilgan maoshini ololmayapti. Pulini necha pulligini, ular bilan qanday dagovor qilganini uni bilmayapmiz aka. Ziyofat tugadi. G'uzordagi g'alayon ko'targan ishchilar ustidan jinoyat ishi ochildi. Elektr stansiyalarining yarimdan ko'pi eskirgan joylarda yana svet o'chishni boshladi. Dasturimizdan xalqaro hayot va mintaqa xabarlari ham o'rin olgan bu Ozodlik radiosi. Ozodlikda xabarlar. Hozir esa kunning muhim yangiliklari bilan tanishing. Mikrofon oldida men Sadriddin Ashur. Koronavirusga chalinib kasalxonada davolanayotganlarning 257 nafari og'ir, 69 nafari esa o'ta og'ir ahvolda. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lum qildi. Vazirlikka ko'ra, so'nggi bir sutka ichida 231 kishida koronavirus aniqlandi va 214 nafar bemor tuzaldi. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida 2167 nafar bemor davolanmoqda. Joriy yilning 9 oyida O'zbekiston Davlat statistika qo'mitasi yoyinlagan ma'lumotlarga ko'ra, xorijiy davlatlarga 255 million dollarlik sabzavot eksport qilgan. Bu o'tgan yilning shu davridagi ko'rsatkichdan 120 million dollarga kamdir. Shuningdek, 2020 yilning yanvar-sentyabr oylarida xorijga o'tgan yildagidan qarib 56 million dollarlik meva-rezavor kamroq sotilgan. Ayni paytda o'tgan 9 oy ichida o'zbek dehqonlari chet mamlakatlarga 32 million dollarlik qovun-tarvuz sotishgan. Farg'onada O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti filiali tashkil etiladi. Filial mamlakat prezidenti tomonidan shu yil 3 noyabrda imzolangan qarorga muvofiq 2021-22 o'quv yildan o'z faoliyatini boshlashi kutilmoqda. Prezident qarori bilan universitetning maxsus laboratoriyasi negizida jismoniy tarbiya va sport ilmiy tadqiqot instituti tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Mazkur institut 2021 yil 1 yanvardan ish boshlaydi. Prezident farmoni bilan Abduhakim Hojiboyev Sog'liqni saqlash vaziri etib tayinlandi. Sog'liqni saqlash vazirligining bildirishicha, tibbiyot fanlari doktori professor Abduhakim Hojiboyev 2020 yil 15 iyuldan Sog'liqni saqlash vaziri birinchi o'rinbosari lavozimida ishlab kelayotgandi. Uning nomzodi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan 3 noyabrda vazir lavozimiga ma'qullangandi. Yana bir farmon bilan prezidentning yoshlar, fan, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport masalalari bo'yicha maslahatchisi o'rinbosari vazifasida ishlab kelgan Amirullo Inoyatov sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari etib tayinlandi. Xalqaro xabarlarga o'tamiz. Tog'li Qorabog'da 27 sentyabrda boshlangan janglar oqibatida shu kungacha tinch aholidan 91 kishi halok bo'ldi. 405 kishi yaralandi. Ozarbayjon hukumati tinch aholi vakillari arman kuchlari tomonidan o'ldirilganini bildirmoqda. Armaniston tomonidan qilingan bombardimonlar oqibatida tinch aholidan 91 kishi o'ldi va 405 kishi yaralandi, deyiladi Ozarbayjon bosh prokuraturasi bayonotida. 2 noyabr kuni Armaniston Tog'li Qorabog'da shu kungacha 1177 ta arman askari halok bo'lganini ma'lum qilgan edi. Rasman xabar berilishicha, halok bo'lganlar orasida Tog'li Qorabog' armiyasi qo'mondoni o'rinbosari Artur Sarkisyan ham bor. Ozarbayjon hukumati halok bo'lgan askarlari to'g'risidagi ma'lumotlarni oshkor qilmayapti. Dushanbe shahar sudi 90-yillarda mashhur bo'lgan ulamo Said Qiyomiddin G'oziyning katta o'g'li 44 yoshli Said Muhammad Said Qiyomiddinni davlatga xiyonat qilganlikda ayblab 13 yilga qamadi. Sud yopiq eshiklar ortida o'tkazildi. Said Muhammad Said Qiyomiddinni 90-yillar oxirlarida Eron Islom Respublikasi manfaati uchun ishlaganlikda aybdor deb topishdi, dedi Ozodlik radiosi tojik xizmatiga ma'lumot bergan ishonchli manba. Dushanbe shahar sudi mazkur jarayon yuzasidan sharh bermadi. Said Muhammad Said Qiyomiddinning yaqinlari sud hukmi adolatsiz bo'lganini aytmoqda. Said Qiyomiddin G'oziyning 3 o'g'li Said Muhammad, Said Hasan va Said Muhammadi joriy yilning 17 va 19 iyulda qo'lga olingan edi. Ulamo Said Qiyomiddin G'oziyning o'zi esa milliy, irqiy, milliy va diniy nafratni qo'zg'atish ayblovi bilan 25 yilga qamalgandi. Said Qiyomiddin G'oziy 2009 yilning may oyida Vahdat qamoqxonasi kelib chiqqan isyon paytida o'ldirilgan. Avstriya politsiyasi poytaxt Viyanada terror harakatini sodir etganlikda gumonlangan 14 kishini qo'lga oldi. Politsiya qidiruv ishlari davom etayotganini bildirib, xavfsizlik nuqtai nazaridan aholini zaruratsiz uylardan chiqmaslikka chaqirmoqda. Viyanada 2 noyabr kuni kechqurun shaharning 6 hududida sodir etilgan hujumlar paytida 2 erkak va 2 ayol halok bo'lgan, 22 kishi yaralangan. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Dolzarb mavzu.
Joriy yilning 3-noyabr kuni amerikaliklar AQShning 46-chi prezidentini saylash uchun saylov uchastkalariga borib ovoz berdi. Bunga qadar aksar saylovchilar pochta, faks yoki internet orqali muddatidan oldin o'z ovozlarini berib bo'lishdi. AQSh prezidenti to'g'ridan-to'g'ri saylanmaydi. Prezidentni saylovchilar hay'ati bergan ovozlar aniqlaydi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Saylovchilar hay'ati 538 individual saylovchilardan tuzilgan. Prezidentlikka nomzod Oq uyga rahbarlikni qo'lga kiritish uchun bu saylovchilarning kamida 270 ovozini to'plashi kerak. AQSh prezidentligi uchun amaldagi prezident Respublikachilar partiyasidan Donald Trump va Demokratlar partiyasidan sobiq vitse-prezident Jo Bayden da'vogarlik qilmoqda. Dastlabki natijalarga ko'ra Respublikachilar nomzodi Donald Trump Oklahoma, Arkansas, Mississippi, Alabama, Janubiy Karolina, Tennessee, Kentucky, G'arbiy Virginia, Nebraska, Wyoming, Shimoliy va Janubiy Dakotada ovozlarni qo'lga kiritdi. Demokratlar nomzodi Jo Bayden esa New York, Vermont, Connecticut, Massachusetts, New Jersey, Delaware, Maryland, Rhode Island, Virginia, Illinois va New Mexico shtatlarida g'olib. 3 muhim shtat Michigan, Pennsylvania va Wisconsin shtatlarida pochta orqali oldindan yuborilgan ovozlarni hisoblash kechikishi mumkin. 4 noyabr Toshkent vaqti bilan soat 18 ga qadar olingan ma'lumotga ko'ra, Jo Bayden saylovchilarning 224, Trump esa 213 ovozni olgan, lekin bu yakuniy ma'lumot emas. Pochta orqali yuborilgan byulletenlarni sanash uchun vaqt kerak bo'ladi va ba'zi shtatlar, shu jumladan hal qiluvchi Pennsylvania qonunga ko'ra ularni saylov kunigacha hisoblashni boshlay olmadi. Hozirga qadar Pennsylvaniyada ovozlarning 60%, Michiganda 61%, Wisconsinda esa 75% sanab bo'lingan. Har uchala shtatda hozircha Trump oldinda, lekin oldindan yuborilgan ovozlar hisoblansa, holat o'zgarishi mumkin. AQSh prezidenti Donald Trump saylov natijalarini kutmay o'zini g'olib deb e'lon qildi. Biz bu saylovda ishonch bilan g'alaba qozondik. Rostini aytsam, bu saylovda g'alaba qozondik, dedi Trump Oq uyda tarafdorlari oldida qilgan chiqishida. Trump o'z chiqishida katta ziyofatga taraddud ko'rayotganini ham qo'shimcha qildi. Jo Bayden esa o'z tarafdorlari oldida chiqish qilar ekan, hammasi risoladagidek borayotganini ta'kidladi. Muddatidan oldin berilgan ovozlar sanab bo'linguncha qadar saylovchilarni sabr qilishga chorladi. ABC News'ga ko'ra, Donald Trump Floridada g'alabaga erishgan. Floridadagi g'alaba Trampga 29 ta saylov ovozini beradi. Hozirga qadar bu shtatda ovozlarning 96% sanab bo'lingan. Trump shulardan 51% dan ortig'ini qozongan. Ozodlik AQShdagi prezidentlik saylovi natijalarini kuzatib boradi. Ozodlik radiosi. Hodisa. Ziyofat tugadi. G'uzordagi g'alayon ko'targan ishchilar ustidan jinoyat ishi ochildi. Shuhrat Bobojon lavhasi. Joriy yilning 1 oktyabr kuni oylik va ovqatini vaqtida berilmagani bois g'alayon ko'targan Enter Engineering shirkatining 20 nafarga yaqin ishchilar ustidan jinoyat ishi ochildi. Ommaviy tartibsizlikda qatnashgan ishchilar jinoyat kodeksining 173 moddasi mulkni qasddan nobud qilish va 277 modda bezorilikda ko'zda tutilgan jinoyatlarni sodir qilishda ayblanmoqda. Mahalliy jurnalistning ozodlikka bildirishicha, viloyat IIB tergov bo'limi xodimlari tartibsizliklar chog'ida O'zbekiston GTL shirkatiga yetkazilgan zararni hisoblab chiqqan. Men ko'rgan hujjatda yozilishicha, shirkat g'alayon oqibatida 480 million so'm zarar ko'rgan, 19 ta kuzatuv kamerasi sindirilgan, 9 ta solusdagi jihoz va kompyuterlar bilan qo'shib vayron qilingan. 33 ta konditsioner parchalab tashlangan, dedi ozodlik bilan suhbatlashgan jurnalist. Qashqadaryo viloyat prokuraturasi vakili g'uzordagi ishlar ustidan jinoyat ishi ochilganini tasdiqladi. Mulozimga ko'ra 20 ga yaqin ishchi mulkni qasddan nobud qilish yoki zarar yetkazish hamda bezorilikda ayblanmoqda. Har ikkala modda bo'yicha aybi isbotlangan taqdirda g'alayon ko'targan ishchilar 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. G'alayon ortidan ma'muriyat ishchilar talabini qondirib, obyektda 22 kunlik ish davomida 8 kun dam olishni joriy qilgan edi. Ammo 2 noyabr kuni ishchilarga 40 kun ishlab 8 kun dam olish haqida aytilgan. Norozi ishchilar bilan 2 noyabr kungi uchrashuvda O'zbekiston GTL shirkat xodimlari kasaba uyushmasi raisi Shuhrat Tursunov ishchilar talabi ish suratiga salbiy ta'sir qilishini aytgan.
Zavod ma'muriyati vakili hamda norozi ishchilar muammosini ozodlikka yetkazgan mahalliy jurnalistga ko'ra, g'alayon ko'targan ishchilarga popuk qand berish tugab, navbat qamchiga kelgan. Energetika vazirining o'rinbosari Behzod Normatov mahalliy matbuotga bergan suhbatida haqli talab bilan chiqqan ishchilarga jazo berilmasligi va ular aytgan muammolar joyida hal qilinishini aytgan edi. Bu gap ortidan ishchilarga ziyofat va konsert ham qo'yib berilgan. O'zbekiston GTL bosh direktori Faxriddin Abdurasulov 24-oktyabr kungi matbuot anjumanida g'alayon qilgan ishchilarning barcha talablari qondirilganligini iddao qilgan edi. Ozodlik tasarrufida O'zbekiston GTL shirkati rahbariyatining g'alayon ko'targan ishchilarga qo'y so'yib ziyofat berayotganiga oid suratlar bor. Ammo bu ziyofatdan 10 kun o'tib, ishchilar ustidan jinoyat ishi ochildi. Ozodlik suhbatlashgan g'uzorlik ishlardan biri o'zlarini rahbariyat tomonidan aldangan his qilayotganlarini aytdi. Muammoni o'z oramizda yechamiz, hammasi yaxshi bo'ladi deb aldashdi. Har bir brigadadan bir kishi vakil bo'lgan ishchilar guruhpasi rahbarlar bilan uchrashdi. Shu guruhda men ham bor edim. Ikkita vazir va hokim ishtirokida kimdan nima ayb o'tgan bo'lsa kechirdik. Bu yog'iga muammos ishlaymiz deb kelishdik. Ammo bugun tergovchilar kelib, bunt ko'targan ishchilarni qamaymiz deb turibdi. Umuman so'zda turmadi. O'sha kuni ular 22 kun ishlab, 8 kun dam olasizlar deb va'da berishdi. Bugun esa yana eski ahvolga qaytdik. 40 kun ishlab, 8 kun dam oladigan bo'ldik. Eski hammom, eski tos dedi huzorlik ishchi. 22-oktyabr kuni energetika vaziri Alisher Sultonov, bandlik va mehnat munosabatlari vaziri Nozim Husanov, Qashqadaryo viloyat hokimi Zoir Mirzayev hamda O'zbek nefti gaz vakillari qatnashgan uchrashuvda ishchilarning barcha muammolari hal etilgani xabar qilingan edi. 21-oktyabr kuni ertalab soat 7:30 da Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanidagi O'zbekiston GTL zavodini qurayotgan Enter Engineering kompaniyasining minglab ishchisi stixiyali norozilik aksiyasiga chiqqan edi. Oylik va ovqatning vaqtida berilmagandan g'azabga kelgan ishchilarning noroziligi ommaviy tartibsizliklarga aylanib ketgandi. O'zbekiston paxta mavsumi. Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanida aholini paxta terimiga jalb qilishga vazifalangan atriyat boshliqlariga va'da qilingan ish haqi berilmayapti. Bu haqda Ozodlikka shikoyat qilgan atriyat boshliqlariga ko'ra, ular paxta terimida qatnash istagini bildirgan ishsiz odamlarni yig'ib, terimga safarbar etishda bosh-qosh bo'lgan. Lekin paxta terib bo'lingandan so'ng ularning mehnati unutilgan va rasmiylar ish haqini berishdan bosh tortyapti. Qiziriq tumani hokimi Ilhom Yusupov atriyat boshliqlarining e'tirozlari o'rinli ekanligini tan olib, yaqin kunlarda ularning barchasiga va'da qilingan pul berilishini aytdi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Qiziriq tumanidagi paxta terimchilari atriyadining ismi sir qolishini so'ragan boshliqlardan birining aytishicha, odamlarni paxta terimiga jalb qilish uchun hokimiyat ularga va'da qilgan 2 million so'm ish haqini ololmayapti. 1-sentyabrdan boshlab uyma-uy yurib 80 nafar ishsiz odamni atriyatga birlashtirdim. Shuncha odamga o'zim bosh-qosh bo'ldim. Hokimiyat qayerga desa o'sha yerga terimga olib bordim. Bu ishimiz uchun hokimlik bizga 2 million so'm maosh va'da qilgan edi. Endi paxta tugadi, ish bitdi, arava loydan o'tdi, lekin pulni bermayapti, deydi Subaddosh. Atriyat boshlig'iga ko'ra, odamlarni yig'ish va ularni hujjatlashtirish uchun o'z yonidan pul sarflagan. Buncha odamning pasportini o'zimiz yonimizdan kserokopiya qildik. Hujjatlarni taxlash uchun bir necha marta tuman markaziga borib keldik. Shuning o'ziga ham ancha xarajat qilib qo'ydik, deydi atriyat boshlig'i. Ismi sir qolishini so'ragan boshqa atriyat boshlig'ining aytishicha, ularga 1 million so'mdan pul berilgan. 5 kun avval 10-tacha atriyat boshlig'ini paxta zavodiga chaqirib, 1 milliondan pul berib, mana shu ish haqlaring bo'ldi dedi. Sizlar 2 milliondan va'da qilgan edingizlar-ku desam, boshqa pul yo'q deb javob berishdi. Ko'pchilik shu 1 millionni ham olmagan. Hokimiyatga borsa klasterga bor deydi. Klaster mehnat birjasiga bor deydi. Bizning nomzodimizni mahalla bergan, hokimiyat tasdiqlagan, sektor rahbari bo'lgan soliq inspeksiyasiga bir kitib qo'yilgan, soliq vakili bizga ishni boshlanglar, pullaringni biz olib beramiz deb va'da bergan edi. Xullas, endi ish bitgandan keyin hamma o'zini olib qochyapti, deydi atriyat boshlig'i. Uning aytishicha, tuman bo'yicha 120 nafar atriyat boshlig'ining 100 dan ko'pi ish haqini ololmagan. Tuman soliq inspeksiyasining sektorga qo'yilgan Suyun ismli vakilining aytishicha, mehnat birjasi klasterga pulni tashlab bersa, muammo hal bo'ladi. Atriyatlar, atriyatlarning puli kelib
Menimcha turibdi u puli. Klasterni hisob raqami ochish kerak edi. Klaster hisob raqami ochadi. Tashab beradi shu tilda ular hammasi. Pulini necha pulligini ular bilan qanday dogovor qilganini uni bilmaymiz aka. Biz otryadlarni ro'yxati berilgan, shakllantirilganda endi unga mehnat birja pulini tashab beradi klasterni hisob raqamiga. Klaster unga tashab hammasini klasterga tashab beradi. Dedi soliq inspeksiyasi vakili. Qiziriq tumani hokimi Ilhom Yusupovning aytishicha, otryad boshliqlari ish haqining yarmi mehnat birjasi, yarmi esa klaster tomonidan qoplanishi kerak. Ertaga obedgacha soat 11:00 hammasi uziladi. 100%. 100% uziladi aka. Nima de endi bu berilmagan sabab, kechikkanni sababi nima de? 100% uziladi aka. Ozgina klaster tomonidan kechikish bo'lgan, uziladi. Dedi tuman hokimi Ilhom Yusupov. O'zbekistonda uyushmagan aholi hisobidan paxta terish otryadlarini shakllantirish avvalgi yillarda ham kuzatilgan. O'tgan yil ham bir qancha otryad rahbarlari terim tugagandan so'ng ish haqini ololmay ozodlikka shikoyat qilgan edi. Jumladan Xorazm viloyati Shovot tumanida paxta mavsumida paxtaga odam chiqargan, terimni tashkillashtirgan 35 nafar otryad rahbari ish haqini 4 oy davomida ololmagani haqida ozodlik xabar bergan edi. Dastur davomida Tramp biz uchun hech narsa qilgani yo'q. Rossiyaliklar AQSh saylovlariga befarq qaramoqda. Elektr stansiyalarining yarmidan ko'pi eskirgan joylarda yana svet o'chishni boshladi. Paxtaga yotog'i bilan olib ketilgan 62 yashar Jizzaxlik mardikor kanalga cho'kib halok bo'ldi. Kreml Qirg'izistonning yangi rahbariyatini sovuq kutib oldi. Dasturimizdan xalqaro hayot va mintaqa xabarlari ham o'rin olgan bu Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi xalqaro hayot. Kuni kecha amerikaliklar AQShning 46-chi prezidentini saylash uchun saylov uchastkalariga borishdi. Bunga qadar aksar saylovchilar pochta, faks yoki internet orqali muddatidan oldin o'z ovozlarini berib bo'lishgan. AQSh prezidentligi uchun amaldagi prezident Respublikachilar partiyasi nomzodi Donald Trump va Demokratlar partiyasi nomzodi sobiq vitse-prezident Jo Bayden da'vogarlik qilmoqda. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Joriy prezident Trump 2016 yilgi saylovda g'alaba qozonganini Rossiyaning ashaddiy millatchi siyosatchisi Vladimir Jirinovskiy Davlat Dumasida shampan ichib nishonlagan edi. Jirinovskiy Rossiya rasmiylari bilan qadah urushtirar ekan, yangi ichki va tashqi siyosat uchun deya tost aytgan. Bu safargi saylov arafasida Jirinovskiy sobiq media yulduzi Trampga bo'lgan ishonchi tugaganini aytdi. Deputat Ozodlikka bergan intervyusida Tramp Rossiya uchun hech nima qilgani yo'q dedi. 3 noyabrda Tramp g'olib chiqadi, bunga ishonchimiz komil deya qo'shimcha qildi u. Rossiyaning Levada tahlil markazi o'tkazgan so'rovnoma natijalariga ko'ra, rossiyaliklarning 3/2 qismi AQSh prezidentlik saylovida kim g'alaba qozonishining ahamiyati yo'qligiga ishonadi. Sentyabr oyida o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra, rossiyaliklarning 23% Tramp haqida ijobiy, 43% esa salbiy fikrda. Rossiya deyarli 10 yildan beri AQSh prezidentlik saylovlariga ta'sir ko'rsatib keladi. 2016 yilgi saylov jarayoniga Moskva aralashib, Trampga g'alaba qozonishga ko'maklashdi. Trampning bir necha sobiq yordamchisi ushbu holat yuzasidan qamalgan bo'lsa-da, uning o'zi Rossiya aralashuvi haqidagi iddaolarni keskin rad etib keladi. Ammo bu yilgi AQSh prezidentlik saylovlari davomida rossiyaliklar o'zlaridagi muammolar bilan band bo'ldi. Koronavirus pandemiyasi Rossiya iqtisodiga qattiq zarba berdi. Mamlakatda real ish haqi so'nggi 6 yildan beri bir maromda qisqarmoqda. Shu sababdan Rossiya Atlantikaning narigi tomonidagi siyosiy hodisalarga avvalgidek e'tibor bermayapti. Kreml maslahatchisi Fyodor Lukyanov rossiyaliklar nima uchun parvo qilishi kerak? Qo'shma Shtatlar boshqa bir xorijiy davlat xolos. Kim g'olib chiqishidan qat'iy nazar, birorta odam qanday o'zgarish sodir bo'lishini kutayotganiga ishonmayman, dedi. Jirinovskiy 2016 yilda Tramp g'alabasini nishonlagan yagona rossiyalik emas edi. Ko'pchilik Tramp g'alabasi ortidan Moskva va Vashington o'rtasidagi munosabatlar yaxshilanishiga, Moskva Qrimni anneksiya qilib olgani uchun joriy etilgan iqtisodiy sanksiyalar bekor qilinishiga umid qilayotgan edi. 2016 yilgi saylov kampaniyasi davomida Tramp Putinni haqiqiy yetakchi o'laroq ta'riflab, Rossiya bilan munosabatlarni yaxshilashni va'da qildi. Natijada Rossiya telekanallari Trampni olqishladi va uning raqibi Hillary Clintonni qoraladi. Kreml targ'ibotchisi Dmitriy Kiselyov 2016 yilgi saylov natijalari e'lon qilingandan keyin Tramp Amerikaning chirigan elita tizimiga kirib borib, uning qoidalariga binoan o'ynadi va prezident bo'ldi deya xulosa qilgan edi.
Rossiyaliklardan farqli olarak Kreml AQSh sayloviga befarq emas. Rossiya yetakchilariga Biden tanish. U prezident Barak Obamaning yonida vitse-prezident olarak ishlagan. Biden 2011-yilda Putin bilan keskin suhbat o'tkazganini iddao qilgan. Xususan Biden New York gazetasiga bergan intervyusida Rossiya prezidentiga ko'zingga qarayapman va o'ylashimcha senda qalb yo'q deganini iddao qildi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Elektr stansiyalarining yarmidan ko'pi eskirgan joylarda yana chiroq o'chishni boshladi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Bugungi kunda elektr stansiyalarining eskirganlik darajasi 50% dan yuqori. Bu ma'lumot hukumatning elektr energetikasi korxonalarini transformatsiya qilishga bag'ishlangan yig'ilishida keltirildi. Prezident Mirziyoyev 26 oktyabrda o'tkazgan yig'ilish haqida davlat rahbari rasmiy sayti xabar qildi. Bir yilning o'zida davlat xususiy sheriklik asosida 2 milliard dollarlik 2700 megavatt quvvatli 6 ta yangi elektr stansiyasini qurish bo'yicha loyihalar boshlandi deb xabar qildi rasmiy sayt. Hukumat so'nggi bir yilda elektr energiyasi ishlab chiqaruvchi bironta ham yangi quvvat ishga tushirilganini xabar qilolmayotgan bir paytda joylardan yana mavsumiy xabarlar kela boshladi. Birgina 30 oktyabrda mamlakatning ikki viloyati Samarqand va Farg'onadan mazmuni bir xil ikki xabar keldi. Samarqandning Robot tumani Mehnatkash mahallasidan kelgan qisqa xabar muallifi har kuni 19dan 22 qadar svetimizni o'chirib qo'yyapti. Bizda gaz yo'q. Hech bo'lmasa chiroqni yoqib qo'yishsin, shu temani chiqaringlar iloji bo'lsa deb yozdi. Farg'onaning Buvaydasidan kelgan mana bu xatda esa men Buvayda tumanidan yozyapman. Tumanimizda svet o'chish marosimi boshlandi. Qachon bu maynavozchilik tugarkina deyiladi. Nurobod tuman xalq qabulxonasi mulozimi ham, Buvayda tumani xalq qabulxonasi mulozimi Shirali Komilov ham 3 noyabr kuni ozodlikka bir xil javob qildi. Chiroq o'chayotgan to'g'risida aholidan ariza tushgani yo'q. Lekin ikkala mulozim ham bugunoq vaziyatni o'rganishga, agar chindan ham chiroq o'chayotgan bo'lsa, ahvolni o'nglash uchun harakat boshlanishini aytdi. O'zbekneftgaz kompaniyasining sobiq rahbari, O'zbekistonning birinchi va oxirgi energetika vaziri Anvar Husayinov mamlakatda elektr energiyasi taqchilligi sababini mavjud issiqlik elektr stansiyalari ehtiyot darajasida yoqilg'i bilan ta'minlanmayotganini ko'radi. Mavjud testlarning quvvati katta, muammo ularni tabiiy gaz bilan ta'minlashdagi yetishmovchiliklarda yoki xorijga gaz eksportini keskin kamaytirish kerak yoki Turkmanistondan gazni import qilish lozim. Gaz mahalliy bozorda serob bo'lsa, kichik va o'rta biznes o'ziga zarur elektr energiyani ishlab chiqarishga kirishadi va shu yo'l bilan elektr energiya taqchilligi muammosiga barham beriladi, dedi Anvar Husayinov. Elektr energiyasi taqchilligi yillardan buyon davom etib kelayotgan muammo ekanligi hech bir o'zbekistonlikka sir emas. Surunkali elektr energiyasi taqchilligi manzarasida o'zbekistonliklarda davlat gaz singari elektr nam chetga sotyapti va natijada o'zimizga qolmayapti degan tanqidiy qarash kuchli. Iqtisodchi Saparboy Jubayevning aytishicha, 90-yillar boshida O'zbekiston qo'shni Qozog'iston bilan deyarli bir xil yiliga 50 milliard kilovatt soat atrofida elektr quvvati ishlab chiqarar edi. Bugunga kelib, O'zbekiston deyarli 30 yil oldingi ko'rsatkichda qolgan, Qozog'iston esa yiliga 110 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarmoqda. Prezident Mirziyoyev 2016 yil dekabrdagi saylovlar arafasida aholining elektr va gaz muammosini hal qilishga va'da bergan, ammo o'tgan vaqt mobaynida vaziyat yaxshi tomonga sezilarli darajada o'zgargani yo'q. Oxirgi 4 yilda O'zbekiston energetika infratuzilmasini modernizatsiya qilish loyihalariga 100 millionlab dollar xorijiy va xalqaro kreditlarni jalb qildi. Ammo bu loyihalar va kreditlarni o'zlashtirish jarayoni qanchalik shaffofligi bot-bot savol ostiga olinadi. Ozodlik radiosi. Hodisa. Jizzax viloyat Baxmal tumanidan Mirzacho'l tumaniga paxta terimiga olib ketilgan 62 yashar Rayimberdi Qarshiyev 23 oktyabr kuni kanalga tushib ketib, cho'kib o'ldi. Bu vaqtda ozodlikka xabar bergan marhum ukasining aytishicha, uning akasini qishloqda odamlarning uyida ishlab yurgan bir paytda profilaktika inspektori va mahalla fuqarolari yig'ini kotibi aldab olib ketishgan. Odamlarni paxtaga safarbar qilishga rahbarlik qilgan MFA kotibi marhumning o'z ixtiyori bilan paxta terimiga ketganini aytdi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur.
Baxmal tumanı Novxa qışlağıda yaşayan 62 yaşa Rayınberdi Qarşıyev 23 oktyabr günü Mirzaçul tumanında paxta terimi paytida kanalga tushib halok bo'ldi. Marhumning ukasi o'qituvchi G'ulom Qarşıyevning aytishicha, uning akasini qışlağda birovning uyida ishlab yurgan paytida olib ketishgan. O'zi u yer bu yerda chasni ishlab yurardi, befarzand, bir o'zi 2-3 marta uylangan, hozir kunda soqqa boshida, sersevut xodimlari bir marta xabar olmagan, kecha paxta siyosati bilan ishlab yotgan joyida birovnikida egarga payto bo'lib yotgan joyida olib ketgan, olmagan, boshqa qilgan, uchastkavoy, uchastka noziri bilan kotibdi. Men 3 kun, 4 kundan keyin xabar topyapman, shu ana unikida ishlayapti desam, olib ketib qolgan ekan. Keyin 23 kuni shu soat abid kecha birov paxta terdi deydi, birov termadi deydi, shu kanalga tushyaptida nazorat ham bo'lmagan u yerda, qaramagan shu nazoratchilar ham. Suyutayapti, menga soat 12:30 birlarda xabar bo'ldi, borsam uje ekspert chaqib chiqarib qo'ygan ekan. Shu paytlari kechroq yetib bordim, eshitgan amana jo'nadim, uzoq yo'q-ku, deydi G'ulom Qarshiyev. Uning aytishicha, o'sha kuni qishloqdan yana 2 nafar pensiya yoshidagi erkakni ham paxtaga olib ketishgan. Bu mehnat birjasi qiladigan ish, MFA'ning qiladigan ishi emas-ku. Uzoq joyga yoshi katta odamlarni aldab, pul beramiz deb olib borib, paxta tergizish qonunga zid. Mening talabim akamni paxta terimiga olib ketganlar ham qonun oldida javob bersin, deydi G'ulom Qarshiyev. Novqa mahalla fuqarolar yig'ini kotibi Jahongir Boltayev Ozodlik bilan suhbatda Rayinberdi Qarshiyev o'z ixtiyori bilan paxta terimiga ketganini aytadi. Biz u odamni majburlaganimiz yo'q, o'zi bekor yuribman-ku, biroz pul ishlab olib kelaman, yozilib aylanib kelaman, dedi. To'g'ri, qishloqda birovning uyida ishlab yurgan paytida borgan edik, lekin majburlash, aldash bo'lmagan, o'z ixtiyori bilan ketgan, aroqni ko'p ichardi, kanalga masligida tushib ketgan, dedi Jahongir Boltayev. Ozodlikning nega pensiya yoshidagi odamlarni paxtaga safarbar qildingiz degan savoliga Jahongir Boltayev, biz uni majburlaganimiz yo'q, o'zi boraman, dedi, deb javob berdi. Baxmal tumani hokimi yordamchisi Akmal Mamarahimov voqea tafsilotlarini Ozodlikdan bilgach, hokim o'rinbosari o'zi biz bilan bog'lanishini aytdi, ammo kun davomida hokimlikdan qo'ng'iroq bo'lmadi. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Poytaxt Kobulda mamlakat bo'ylab o'quv dargohlariga terror hujumlari mizoni oshgani bois norozilik namoyishi o'tkazildi. Namoyishchilar hukumatdan Dohada toliblar hayati bilan o'tkaziladigan muzokaralarni boykot qilishini so'radilar. Tafsilotlar bilan men Olim Ko'hkan Kobuldan tanishtiraman. Afg'oniston poytaxti Kobul shahrida mamlakat bo'ylab o'quv dargohlarida terror hujumlari mizoni oshganidan g'azablangan aholi norozilik namoyishi o'tkazdilar. Ular hukumatdan toliblar hayati bilan davom etadigan tinchlik muzokaralarini boykot qilishini so'radilar. Namoyishchilar toliblar IShID, Pokiston va Eronga qarshi shiorlar berdilar. Mark va Pokiston! Mark! Mark va Iran! Mark! Mark va Talibano! Mark! Namoyishchilardan biri Nisor Ahmad, keyingi kunlar ichida poytaxt Kobul shahrining ayrim o'quv dargohlariga uyushtirilgan terror hujumlariga toliblarning qo'li borligini iddao qildi. U Afg'oniston hukumatining toliblar bilan muzokara qiladigan hayatidan tinchlik muzokaralarini boykot qilishini so'radi. Dushanba kuni 3 kishi terrorchilar Kobul universitetiga bostirib kirib, talabalarni o'qqa tutgani oqibatida kamida 22 talaba nobud qilingan edi. 20 dan oshiroq talabalar tan jarohati olgan edilar. Kobul universiteti mulozimlariga ko'ra, qurbon bo'lgan talabalarning katta qismini qiz talabalar tashkil etadilar. Ushbu hujum mas'uliyatini IShID tomoni o'z bo'yiniga olgan. Toliblar mazkur hujumga daxldor emasliklarini aytganlar. Ammo Afg'oniston hukumati baland martabali rasmiylari poytaxt Kobulda so'nggi kunlar ichida kamida 2 o'quv markaziga uyushtirilgan terror hujumlariga Talibonning qo'li borligini iddao qiladilar. Afg'oniston xavfsizlik kengashi maslahatchisi Hamdulloh Muhib mamlakat xavfsizlik kuchlari toliblardan o'ch oladilar, dedi. Afg'oniston ichkarisida hukumat kuchlariga qarshi jang qiladigan toliblar Doha, Kuvaytda va Peshovardagi rahbarlarining nimalar qilib yurganidan bexabarlar. Ular bizga qarshi bekorga jang qilmoqdalar.
Toliblar rahbarlari mamlakat ichkarisidagi jangarilarni aldab o'z manfaatlari uchun suiiste'mol qilmoqdalar. Bundan taxminan 10 kun oldin Kobul shahrining g'arbida joylashgan Kavsarat Donish nomidagi o'quv markaziga ham terror hujumi uyushtirilgan edi. Mazkur hujum oqibatida 24 kishi o'quvchi halok etilgan edilar. Boshqa 46 kishi tan jarohati olgan edi.